Menin omadli Eke hollarım Kadri bükülmez Üke hollarım Caningiz tostem bolsun kadirdonlarım Musofirde yürgen Can cigerlerim Eke ukke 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 Siz bilen birge Doyma kuançlar Alıp geler sizgen Eke ukke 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 Siz bilen birge Xonadoningiz quvonchi biz bilan birga Ey aka uka doimo birga Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan men Abdurasul Akuka kanalining admini bo'laman. Akalar, kimda-kim bizni kanalda yangi bo'ladigan bo'lsa, hoziroq podpisatsiya knopkasini bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar va o'yinimizda qatnashmoqchi bo'lsangiz, aynan shu ko'rib turgan videoingizni kommentariya degan joyiga tushasiz. Birinchi Telegram kanalimiz deb qo'ygan kommentariyani ссылкасын üstüge basasılar akalar. Kök ссылка kaldırgan ben. Şunu üstüge basasız Telegram kanalımızga ötüp getasız. Bizde oyunge startlar fakat gene Telegram kanaldan beriladı. Ve toluq malumatlar diyen fakat gene Telegram kanaldan olasılar. Başka soxta kanallarga aldanıp komingler. Şunu üçün akalar hazırak abone bulamız. Ve 3 dona numarı yazıp koyular sizlerge kereyi boladı. Plus 7 992 147 86 29. Bu bizi WhatsApp numarımız. Plus 7 992 147 86 29 WhatsApp deb yozib qo'yinglar. Endi esa 2 dona Sber kartamizning nomerlarini aytib o'taman. Har doim o'sha nomerlar bo'ladi. Ism o'zgaradi xolos. Yozinglar. Plus 7 934 6 dona 0 oxiri 3. Qaytaramiz. 8934 6 dona 0 oxiri 3. Ikkinchi nomerimiz 8934 6 dona 0 oxiri 4. Xuddi o'sha nomer, faqatgina oxirgi bitta raqam o'zgaradi. 8934 6 dona 0 oxiri 4. Bo'l. Uchala raqamni yozib qo'ysangiz, siz hech qachon boshqa kanallarga aldanib qolmaysiz akalar. Sog' bo'linglar. Kambag'al deb men sinadi sevganim. Odamlarga lol qolaman, onajon. Mol dunyoga bog'liq bo'lsa, hammasi zo'rlardan zo'r bo'laman, onajon. Urib tursa ko'ksimdagi yuragim. Harakatdan to'xtamayman, onajon. Xudo berar kelar davr bizga ham, zo'rlardan zo'r bo'ramiz, onajon. Do'stlarimdan umid qilmay qo'yganman. Har so'rasam so'zlarida ming yolg'on. Siz yonimda bo'lsangiz bas yelkadosh, zo'rlardan zo'r bo'laman, onajon. Zo'rlardan zo'r bo'laman, onajon.